Təbrik üçün çalışar yürəklər Çünki bugün sən doğan gün Vadi vaha rəngarəng Bir-biridən kəm deməyin Cənnətdə siz qəm yeməyin Cənnətdə xarədim Allah əkəm Mənə bəyrənmə, xoş gəlibsizlər. Hakikat ondan açıbsə, adam səmirib izlən, səmirib. Bana aytadı birisi, sən kaçan öz yerə sən dedim. Aytdım, indi arayanda xoda qalacaq. Yaxşı ustaz bolsa, yaxşı ot çıxarsan, çolaş qoza, Mahmud'a bir yürəsən. Çünki yaxşı ustaz təlləş ki. Thank you.
Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, hurmatli san'at shinovanda yurtdoshlarimiz. Bugungi juda bir mo'tabar davraga, tabarruk davraga, aziz didor kechasiga xush kelibsizlar. Bu uchrashuv, bu didor kechasining soyi sababi bo'layotgan mana zamondoshimiz, yurtdoshimiz, el sevgan, qadrlagan, mehrini qozongan ajoyib san'atkorimiz O'zbekiston xalq hofizi Ochilbek Machonov oilasidagi ulug' tantana bo'layapti. Rahmat, rahmat. Qarangki, mamlakatimiz mustaqilligining 33 yilligi munosabati bilan juda ko'p yurtdoshlarimiz O'zbekiston Respublikasi prezidenti va hukumatining oliy mukofotlari, faxriy unvonlari, orden va medallari bilan taqdirlandi. Bu ajoyib ijod namunasi nasibasidan mana bizning yurtdoshimiz, qadrdon san'atkorimiz Ochilbek Machonov ham quruq qolmadilar. Haqiqatda ham Alloh nazari tushganligi, Alloh taolaning juda bir qudrati balandligi va qolaversa o'zining haqiqiy mahorati elga manzur bo'lganligi sabab O'zbekiston xalq hofizi unvoni bilan taqdirlandilar. Tabriklaymiz do'stlar. Haqiqatan bugun davraga yarashib turdi bu olqishlar. Biz g'ururimiz, iftixorimiz yanada yuksak bo'layapti. Hammangizni mana shu davrada, ana shu ayyomda uchrashib, didor lahzalardan bahramand bo'layotganligingizdan foydalanamiz. Biz mana shu yerda soz boshlagan ajoyib sozandalarga rahmatimizni aytamiz. Urgan shahridagi maqom maktab internati bizning sevimli san'atkorimiz, ajoyib maqomdon hofiz Azamat Otajonov boshchiligidagi ansambl jamoasiga katta minnatdorchilik aytamiz u sozlarga tabriklarni ulaymiz. Tabrik uchun davrani ochib berish uchun so'z navbatiga mana Xorazm viloyat hokimligi nomidan bu yerda viloyat hokimi o'rinbosari sanadagi Salayev qatnashyaptilar, yonlarda Botiroy og'amiz qatnashyaptilar. Biz ularni hozir hokimiyat nomidan tabrik so'ziga taklif qilamiz va izlaridan chiroyli tabriklarni mehmonlarimiz, ijodkorlar, qadrli tilakdoshlarimiz davom qildiradi. Sanatbek Salayev, hurmatli yosh ulimiz taklif qilamiz. Keling. Ochilbek, marhamat. Mana mehmonlarimiz keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aziz davra qatnashchilari, hurmatli eldoshlar. Haqiqatan mana mustaqilligimizning 33 yilligi arafasida bir yuruq san'atkorlar qatorida respublikamizda mana viloyatimizning ko'zga ko'ringan ajoyib san'atkori, mana bizani ajoyib ukamiz, hammamiz faxrlanadigan Ochilbek Machonov O'zbekiston xalq hofizi unvonini sazovor bo'ldi. Men o'ylayman bu juda o'ziga qosh qo'ygandek bo'ldi, hammani ko'nglindagi yurakindagi ish bo'ldi Ochilbek. Shuning uchun men o'ylayman, yana bu maqom yo'li bo'lsin, lirik yo'nalish bo'lsin, klassik yo'nalish bo'lsin, bu xorijiy davlatlarni masalan Ozarbayjon yo'li bo'lsin, boshqa yo'llar bo'lsin, hamma yo'lda bir qator yana masalan bir 10 yillardan ziyod 20 yillardan ziyod shu sohada ijod etib o'zingizni maktabingizni yaratib qolaversa, nafaqat Xorazmda, boshqa viloyatlardan bugungi kunda Ochilboyni shogirdlari bor. Shuning uchun men Ochilboy sizni shu yutuq bilan viloyat hokimligi nomidan samimiy muborakbod qilaman. Xudo xohlasa bu Xorazm maktabi, Ochilbek Machonovni yaratgan maktabi xudo xohlasa asllarga tatigulik butun Xorazm san'atini ulug'laydigan bir ajoyib maktab bo'lib sizni analaringiz avlodlardan avlodlarga davom etadi. Hali bu yutuqlarni boshlanishida bo'lyman. Xudo xohlasa unvonlar ham demak xudo xohlasa darajalar ham yuksalaversin. Va ijodiy zafarlar tilayman. O'ylaymanki mana shu mumtoz san'atimizni rivojlantirishda Xorazmda, O'zbekistonda o'zingizni o'rningizni zabardast qilib mustahkamlab, xudo xohlasa kelajakda kelgusi avlodlari bu bizani suvora san'atimizni barcha maqom yo'nalishlarini baholi qudrat o'zingizni nimangiz darajasida yetkazib berasiz deb o'ylayman. Shuning uchun yana bir marta samimiy muborakbod qilamiz. Hozir bu yerda Botir Azodich o'zingiz ham bir yaxshi gaplarni aytsangiz, keyin bir kichkina sovg'amiz bor, birgalikda topshiramiz. Marhamat.
Assalomu alaykum, hurmatli yildoshlar. Uzoqdan respublikamizni barcha hududlaridan, Toshkentdan, barcha viloyatlardan kelgan mehmonlar, yaqinlar, qarindoshlar. Bugun bir ajoyib gün. Buni endi ta'rifini keltirishni o'zi 3 kunlab, 1 oylab, 1 yillab gaplasak ham kamlik, chunki yurtimizda shunday bir ajoyib bir o'zgarishlar bo'lib turibdi. Har bir sohada o'zgarishlar bo'lib turibdi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan shunday bir ko'taningi kayfiyatda odamlarning kayfiyatini ko'taruvchi ishlar bo'lib turibdi. Bulardan biri men endi o'zimni soham bo'lgan uchun aytaman, hech qachon buning bo'lgan emas. Chunki faxrlanib aytishaman, haqliman deb o'ylayman. Avvallari mana necha yil oldinlar shunday bir unvonlar berish, boshqalar bo'ladi edi, lekin kimlardir noroziligi bo'ladi edi. Yoki bo'lmasa hech kim o'ylamagan odamlarga unvonlar bo'lgandan bir vaqtlar bo'lgan shu narsa. Lekin hurmatli prezidentimiz tomonidan yana o'zingiz bilsangizlar bu yana oxirgi yillar davomida kelib yana bu yil juda katta haqiqiy mehnat qilgan insonlarga unvonlar berildi. Buni men aytmasam bo'lmaydi, chunki bizani viloyatimizdan berilgan 5 ta mukofot bo'ladigan bo'lsa hech kim menimcha norozi bo'lgani yo'q. Shuning ichinda eng birinchi o'rinda o'zimizni yurtni hofizi, xalq hofizi Ochilboy Matchonovga berilgan yutuq eng oliy mukofot, hammamiz roziligimiz bilan bo'ldi deb o'ylayman men. Avvalambor hurmatli prezidentimizga rahmatlar aytamiz. Qalaversa yana shu butun ijodiy jamoani qo'llab-quvvatlab yurgan, umuman san'atkorlarga umuman boshqacha e'tiborda bo'lib yurgan viloyatimizni rahbari Jo'rabek Rahmonovich, ularning nomidan butun hokimiyat yana san'at kamilovich aytganining hamma hamkasblarimiz nomidan sizni bugungi yutuq bilan, bugungi tavallud topgan kuningiz bilan barcha qarindoshlaringizni, oilangizni, o'zingizni chin yurakdan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr tilaymiz. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Chunki men juda ko'p tadbirlarda birga bo'lganmiz. Men bitta narsani aytishim kerak, o'zingiz ham bu internetda ko'rgan bo'lsangizlar kerak. Bir Ozarbayjonlarni qabul qilganimizda Ozarbayjonning xalq artistlari qoyil qolib, xorazmcha aytadigan bo'lsak, juk aytib ketgan. Bu narsani endi ochiq aytishim kerak. Shuning uchun men nafaqat O'zbekistonda, xudo xolasa tez kunlarda, tez yillarda Ozarbayjon xalq artisti, Tatariston xalq artisti, Turkmaniston xalq artisti, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonni olishingizni tilab qolaman. Sog'-salomat bo'ling. Yubileylar, mukofotlar sizga muborak bo'lsin. Sog'-salomat bo'ling. Rahmat Baturov og'a, rahmat San'at Besalayevich, ishlaringizga kattadan katta omad tilaymiz. Ana shunday san'atkorlarimiz bilan faxrlanib davralarda ularga go'zal tuyg'ular to'la niyatlarini aytmoq nasib etsin. Mana chopollar kiydirilyapti azizlar, qarsaklarni qilib turamiz bo'lmasam. Ochilbek Matchonov, O'zbekiston xalq hofizi. Ana juda ham chiroyli, juda ham go'zal yarashdi. O'zi Ochilbek hayotga yarashiqli, hayotda hamma narsaga yarashiqli. Ijodiyoti ham, so'zi, sozi ham o'rnida. Bugun haqiqatda ham o'rniga tushgan unvon bo'ldi. Chin ko'ngildan tabriklaymiz. Mana viloyat hokimligi nomidan sovg'alar topshirildi. Yana bir olqishlaymiz. Rahmat. Yosh ulularimizga rahmat aytamiz. Aman bo'linglar, aman bo'linglar. Bir ko'ngil imorati ming makka ziyorati dedi. Bugun hamma o'zining qalbidagi ajoyib niyatlari, istaklarini bu davraga. Rahmat Botir aka, rahmat San'atbek aka, rahmat. Chiroyli tabriklari va istaklarini olib kelganlar. Chunki Ochilbek Matchonov haqiqiy e'tirofga loyiq san'atkor. Ham odamiylik jihatidan, ham ijodiyot jihatidan bugun hammaga namuna. Ko'plab shogirdlarni ustozi bo'lib qoldilar. Endi bugungi davrada haligi bir ko'ngil imorati ming makka ziyorati deganda uzoqdan tabriklarni olib kelgan, juda respublikamizning turli go'shalaridan o'zlarini mana mehr qanotlarini bog'lab
Xorazmga kelgan akalarimiz, og'alarimiz bor, ularni taklif qilamiz hozir. Mana Andijondan kelgan hurmatli qori akamiz bor. Abdullaha aka, hurmatli qori bobomizni taklif qilamiz. Yonlarida Yunus Rajabiy nomidagi mana maqom instituti jamoasi nomidan Azizbek akamiz, shu yerda Lazokirov, ularni hozir davraga taklif qilamiz. Qori akamiz kelyaptilar. Qori akani ko'p mana nazorat qilib turamiz, ko'rib turamiz. Qarsaklari bo'lsin, qarsaklari bo'lsin. Juda ham Xorazmga mehri baland. Mehri baland. Ajoyib so'z ustasi, ajoyib shoir, ajoyib ulamo, mehri baland bu yurtdoshlarimizga. Xorazmdan yaqindan beri qadam uzilmayapti, biz ham xursand bo'layapmiz. Doimo Xorazmga kelgansiz. Sog'i salomat yurgansiz. Vodiyda respublikamizni obro' e'tiboringiz ilohim boshqa insonlarga ham ibrat bo'lsin. Namuna bo'lsin. Xush kelibsiz. Tabriklaymiz. Assalomu alaykum aziz, mehribon va qadrdon mehmonnavoz, san'atshunos, Xorazm xalqiga Tangri taoloning rahmat salomlari. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Endi meni gaplarim juda ko'pu, hammasini bu qog'ozga tushirib kelganman. Mana shu Ochilbek yo'ldosh o'g'lini men o'sha Anvar Qorakami to'yida Toshkentda ko'rib hayrat barmog'ini tishlab qolganman, hali qo'yib yorganim yo'q. Ana shunday hayratda qolib, o'zlariga maftuni masrur qilganlar. Shuning uchun hamma qog'ozimni bering Mavlono. Bu qiyin, ana uni ko'zim ko'ra. Azizlar, bizi bu sizlarga bildiradigan so'zimiz shu. Xorazm bulbuli Ochilbek yo'ldosh o'g'lining tavallud kuni hamda O'zbekiston xalq hofizi unvonini olganligi munosabati bilan azaldan to abad hikmat Xorazm, mehmonnavoz behad hikmat Xorazm, allomalar yurti ibrat Xorazm, ilohiy ne'matdir san'at Xorazm. Omad uchun tug'ilgan, omad uchun rag'bat uchun tug'ilgan, el nazari rahmat uchun tug'ilgan, san'at uchun, hikmat uchun tug'ilgan, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Qadim qadim minorlarga bo'ylagan, xalfa bo'lib elin dardin so'ylagan, jonli kajang suvoralar kuylagan, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Hojixon hofizning nidosi sizda, feruzlarning sehrli sadosi sizda, Sayyodxon hamroning vafosi sizda, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Lazgi kuylab komil ota niyozi, jahonlarni zabt aylagan sho'x sozi, ortiqu olmaxon gavhar tannozi, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Xudoy shukur o'g'li hofiz otajon san'at maydonida misoli ummon. Sizlar daryo der ekansizlar, uchinchilar biz ummon deymiz. Vodiy Farg'onani san'at sevarlari otalar, bu ummon ekan, shek yo'q ekan deb ta'riflashardi. Zabay? Ha, xudoy shukur o'g'li hofiz otajon san'at maydonida misoli ummon, turkiy xalqlar aro suyukli inson, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Rahmatjonga ming jon bo'lsin tasadduq, oh sizlarga davron bo'lsin tasadduq, el nazari unvon bo'lsin tasadduq, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Og'abekning qo'shiqlari bol malham, muhabbatni vasf etadi muntazam, tinglab selu mum bo'ladi dillar ham, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Manzur nafas, ma'qul nafas hofizlar, zamin uzra zar sochuvchi yulduzlar, ming ming asrlarga tutash ildizlar, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Bobo Murod hamdam bulbuli mutlaq, o'zbek turkman hindi kutardi ilhaq, mumtoz san'at ichra o'chmas zarvaraq, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Yurt boshimning nazarida Ochilbek, yurt boshimning nazarida Ochilbek, Tiyanshanni ko'zlab turgan lochindek, fazilatu fazliga yo'q aslo chek, takrori yo'q Xorazm hofizlari. Tug'ilgan kun qutlug' sana muborak, bazmu jamshid to'y tantana muborak,
ömrün uzak kılsın Tengri tebarek, tekrarı yok Havrezim hafızları. Zavkım kelur, tinglesem avazingiz, dil kalktar, kolda altın sazingiz, Abdülahad muhlisu hemrazingiz, tekrarı yok Havrezim hafızları. Rahmet. Tesenna. Bu endi parosatim, aqlim yetgani shu bo'ldi. Xudo xolasa yana shunday duo qilaman. Bu siz tug'ilganingizda 46 yil burun bola yig'lab tug'iladi-da, inga deb yerga tug'ilib yerga tushganingizda, yig'lab tushganingizda shunday kulib, bag'riga bosib, sizga qo'l bo'lib, ko'z bo'lib, oyoq bo'lib tarbiyat qilgan ona jonimizni jonlari salomat bo'lsin. Sizi bu avroy davrangizni ko'rmay, Xudoning rahmatiga ko'chib o'tgan otajonimizni Xudo rahmat qilsin. Ya afarin. Bu salla o'ratib qo'ydilarmi? Oq shoydan boshqa o'rab sallalar haqqingizga duo qilib shu turgan omiyu ham mullalar. Ya omon bo'lsin majidilloh kallalar. Afarin. Rahmat. Juda mamnun bo'ldik, masrur bo'ldik. Xorazm go'zal yurt. 1968 yılı ben Pitnek degan joyga tushga yig'lavordim hozir. Meni opam o'sha yerga turmushga chiqqanida, o sovetdi vaqtida. Xorazm shunaqa ulug' bir diyor ekan. Mana butun dunyoni maftun qildingiz. Bu Navroz ansambli kelajakda bundan ham rivojlanib boshligingizda New York, Feruz ansambli dunyo, Feruz, Hamruz, Navroz, hammasi bir ruz. Alloh taolo bundan ham ta'sirli bo'lsin nafasi. Allohu akbar. Salomat bo'linglar xorazmlik akalar, ukalar, opalar, jonlaring omon bo'lsin. Bitta gap aytib qo'yman. Alisher Navoiy hazratlari Badoi sano degan kitobida aytgan 500 yil burun Xorazmdan Hirotga mashshoqlar, cholg'uvchilar keltirildi degan. Shuning uchun 1000 yillarga borib taqaladi ildizlari. Yashasin Xorazm, yashasin san'at, yashasin Ochilbek, yashasin yurtboshi. Mana shu el nazarida olib xizmat. Allohu akbar. Hali nima qani? Mana buni olib qo'yasiz. Keling. Keling, bu kishi kim? Bu kishining otini bizi tilimizda BBK deyiladi. Ya'ni bolalar bizi kelajagimiz. Mashinalar sizning kelajagingiz. 2-chi, 3-chi Ochilbek bo'lursin. Allohu akbar. Olqishlar bo'lsin. Qora akamizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Shu ulug' Xorazmga, qadimiy Xorazmga mehringizni so'zingizdan va satrlaringizdan anglab turibmiz. Ilohim, san'atchilarimizga, san'atimizga bo'lgan mehringiz hech qachon susaymasin. Doimo to'ylarimiz mehmoni bo'lsin. Azizbek, qani keling, marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz xorazmliklar, uzoq yaqindan kelgan hazrat, xush kelibsiz Xorazmga. Hozir juda chiroyli ta'riflar bo'ldi. Mani qo'limda ham O'zbek milliy maqom markazi, Marg'ilon maqom teatri, qolaversa mana Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutini barcha ustozlarini tabriklari, dil izhorlari ushbu tabrik nomalari bor edi. Endi so'zni qisqa qilamiz-u, lekin shu Marg'ilon maqom teatri nomidan Ochilbek borib, Marg'ilonda shu Bobur spektaklida ustozlik qilib, bastakorlik qilib, aynan shu jamoani nomidan ustozimiz Abdukarim Jumaboyev bir yaxshi bir bag'ishlov yozib berdilar. O'qib bermasam bo'lmaydi, chunki omonat. Assalom bastakor mutribi Davron, xonanda maqomda tengi yo'q xushxon, Xorazm o'g'loni nodir zamon, O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon. Ko'p bo'lsin bu yangliq ayyomlarimiz, yangrasin to abad maqomlarimiz. Bugun sizga tabrik salomlarimiz, O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon. Osonmas san'atning yulduzi bo'lmoq, avlodlar ijodi ko'zgusi bo'lmoq, betakror hofizlar ustozi bo'lmoq. O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon. Hojixon Komiljon, Ortiq Otajon, Rajabiy, Orifxon, Ma'mur, Jo'raxon. Bugun ustozlarning ruhlari shodon, O'zbek xalq hofizi
Ochilbek Matchon. Yo'ldosh og'a qalbi nurlarga to'ldi. Rozaxon farzandning baxtini ko'rdi. Oyshaxon quchog'i gullarga to'ldi. O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon. Bulbulsiz san'atning gulbog'idasiz. Ona O'zbekiston quchog'idasiz. El sevar yurtdoshim ardog'idasiz. O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon. Otaboy ustozga arjuman bo'lgan, maqomot ahliga dilpayvand bo'lgan, shuhrati tog'lardek sarbaland bo'lgan O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon. Sizni tinglashadi Turk, Ozarbayjon, Qozoq, Qirg'iz, Turkman, Tojik, hattoki Afg'on. Ular ham kun kelib berishar unvon O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon. Sizga xalqimizning mehri bir jahon, shu sabab ko'ksingiz bezadi nishon. Yurt boshim berdilar munosib unvon O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon. Siz bizga keraksiz hamisha har on. Mezbonmiz bo'lsangiz vodiyga mehmon. Sizni tabriklaydi ahli Marg'ilon. O'zbek xalq hofizi Ochilbek Matchon, Abdukarim Jumaboyev. Barchalarning nomidan Ochilbekni yana bir bor tabriklaymiz. Bugun shunaqa bir ulug' sanaki, hozir yuqorida qordadam aytdilar. Bugun vodiyda Jo'raxon va Ma'murjon Uzoqov ko'rik tanlovi bo'lyapti hamda ustozimiz Ma'murjon Uzoqovning 120 yilligi bo'lyapti. Go'yoki 100 yilda bir keladigan bir tadbir bo'lyapti, ham vodiyda, ham Xorazmda. Bugun bu yerda Ochilbekning tavallud kuni, ham mana yaxshi kunlari. Biz barcha shu kelalmagan ustozlarimiz nomidan, yuqorida ustozimiz aytdilar, san'atshunos, maqomshunos, barcha toshkentlik do'stlaringiz, ustozlaringiz, ukalaringiz, talabalaringiz nomidan sizni yana bir bor tabriklaymiz. Umringiz uzoq, rizqingiz ulug' bo'lsin. Mana Marg'ilon choponlari hamda do'ppilari Marg'ilon maqom teatri nomidan. Endi alohida bitta narsani mana Kamolniki aytaman. Mana Farg'onadan bir Ochilbekka shogird bo'lib kelgan yaqinda mana Otabek Muhammad Zohid. Kattasi emas, kichkinasi. Ustozimi mana shu hurmatli yurtboshimiz bilan shu unvonni olganlarini rasmini olib, mana vodiyda o'sha rishtonida buni aksini tushirib kelibdilar. Bir olqishlab qo'yamiz. Hammagimizga nasib qilsin ahli san'atga. Bitti ilham, şunu aytvalayki, vodi voha rangorang. Vodi voha, hozir ilham kelib qoldi. Vodi voha rangorang, bir-biridan kam demang. Jannatda siz g'am yemang, jannatda xoradim. Allohu akbar. Murizo bo'lsin, rahmat. Rahmat Azizbek aka, rahmat. Qora aka, omon bo'linglar, omon bo'linglar. Bugungi e'tiroflar haqiqatda qaynoq, go'zal, latofatli, jozibali yangrayapti. Bugungi davrada qatnashayotgan barchamizning dilimizda O'zbekiston xalq hofizi Ochilbek Matchonovga bo'lgan mehri, muhabbatimiz ziyodaligidan dalolatdir. Qadrli do'stlar, bugun san'atkorlarimiz, ijodkorlarimiz davrasi. Bu davrada endi sozlar ham, kuylar ham yarashadi. Ochilbek ukamizning, og'amizning bu dasturxoniga hammangiz xush kelibsizlar, yaxshi kayfiyatni tilaymiz. Omad to'yxonasi restoranidagi bu tadbir tarixiy sana bo'lib, mana ulug' varaqlarga zarxal harflar bilan muhrlanajak. Ajoyib san'atkorlar kuylaydi. Navo media studiyasi yigitlari hammangizni mana tarixiy tasmalarga muhrlayapti. Biz ularga ham omad tilaymiz. Ochilbekning do'stlari, shogirdlari, ustozlari bugun davrada eng chiroyli kuylardan hozircha bahramand bo'lamiz. Barchangizni dasturxonga taklif qilamiz. Ochilbek Matchonov, O'zbekiston xalq hofizi. Bir qarsak bilan tabriklaymiz va sozlar davrasiga navbat bersak. Mana Urganch maqom maktab internati qoshidagi maqomchilar ansambli yigitlari, ajoyib sozandalarimiz, san'atkorlarimiz tayyor. Kuylarimiz, qo'shiqlarimiz davom qiladi. Marhamat. Thank you.
Sana buldu surat kal.
Qadrli muxlislar, Xorazm maqomlaridan Segoh maqomidan taronalarni tingladik. Tani maqomi Segoh, Segohning suvorisi, Segohning forisi. Albatta bir-biridan go'zal latofatli ohanglar. Ilohim xalqimizning o'lmas merosi, an'analari bardavom bo'lsin. Davrada O'zbekiston xalq hofizi Ochilbek Machonovga tilak bildirayotgan, istak bildirayotgan hurmatli ijodkorlar, mehmonlarimiz bor. Shulardan birisi biz sevgan mana maqomdon san'atkorimiz, O'rta Osiyo maqomchilar ko'rik-tanlovini g'olibi Azamat Otajonov va viloyatimizdagi ko'rlar jamiyati xodimi hurmatli akamiz bor bu yerda. U kishilarni ham taklif qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum davramizning aziz mehmonlari. Bugun mana bizani maktabimizni bayramına hoş gelipsizler. Mene bayramına hoş gelipsizler. Çünkü mene şakirdim bu. Açıl, kan gel, gel. Bir yerde evvelam tebrikli mene şakird. Hakikat ondan açıysa adam semirip yüzden semirip. Eğer boş açılara verilse adam bir üstte dedi. Bu indi hakiki senet bayramı şu. Sen yakışı senetkar boğanın için halk özü tenal koydu. Kalabersin hükümet tamamından seni şu ordin bile. Çünkü ben öçü halk yakışı yönetlerim. Bütün Özbekistan'ın hem mecayından Vadi'den, Kaşkadarya'dan, Bukhara'dan bu bekar botturan yok bu şu. Senetli gücü bu. Şu sen seni senetin arkalı baylant tuttu bir gün güne. Şagird hele bütün çıraylı geplerini aittiler, tebriklerini aittiler sence. Ben şimdi bilmedim. Bana aitadı birisi sen kaçan öz yeri sen dedim. Aittim şimdi arayanda kuda kalasın. Bu dünyada özü yalgan dünyadan yine yalgan söyle bir tadı olmasak bilmedim. Arayanın içki olsun. Ben hemen ustazını görüp söylüyorum. Ben Atavayca'ya kalayım. Ustaz, Atavayca için bir karsak olsun. Rahmet, rahmet size ustaz. Beni azamet buluşumda kettar oynayan ustaz. Bundaki açılvay ma şahitçir. Yedim aittim şahitçir. Büyüğün beraberseniz azam bilen teyarlak geledi, teyar ucu. Ama ettim ben günde toya varıp uklaş gerek, bu bilen teyarlanıp vakti yok. Sen ustazı aparama da Atavayken aparama. Bana aylan için Atavayken bilen baylanıp, bana bir ağı için okusta cereyanda mercid dereceye yettin yine. Bu hem mesela ustazdan hizmet edip bilemem. Çünkü bir adam özünün özünün asmanlarla bir adlamıyorsan ki ustaz öyle yetmezse. Şunun için hemme aitbirimiz, usta tutunla bir usta, ustaz bozun, ustaz bozun, ustaz. Maytabonlu yadla bir işleze bu mide de. Çünkü tuttuğumuz kompüter hem işanç yok. Yalnız Allah'a kalaverse ustaga işanç bağı. Yakışı ustaz bozun, yakışı öp çıkarsan, çolaş koza Mahmut'a bir üyeresin. Çünkü yakışı ustaz telaşı. Ustaz rahmet sizce. Şimdi bizlerin mektepli enenesi bu. Senge bir kişiye savgamız var. Şundan berip koyalım. Meyli. Ağız emez deyin şey. Toyunu bir yanını götürse gerek. Bana şey mektebimiz namındayım. Yıngılgın. Ana. İşte bana bir ullu paçkeden biri bana şöyle. Yaksınlar. Bir toya var kendim olazandım babası. Meyli yine bir var Çin Küngül'den tebrikliğimiz.
Şahit tebriklemiş. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Qarsaklar bo'lsin Azamat Otajonov, Shuhrat medali sohibi, ajoyib maqomdan san'atkor. Bir sol beringa bir. Aytmasa bu yerda dolan yuringmadi ku. Daryo bo'lib toshar yuraklar. Qirg'og'ida oshar yuraklar tabrik uchun shoshar yuraklar chunki bugun sen tug'ilgan kun o'tganlarni yod qilmoqdamiz nomingni saz çalmaqdamız dostlar kimler şad kılmaqdamız çünkü bütün sen tuğulgan kür sağ olun rahmat olqışlarınız bo'lsin. Davrada ko'zi ojizlar jamiyatidan Salohiddin aka turibdi. Ikki og'zim tabrikni eshitamiz. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar, aziz ustozlar. Yuqorida juda go'zal tilaklar bo'ldi. Shu tilaklarning hammasiga qo'shilamiz. Ochil Matjonov ukamiz hamma joyga ulguradigan yigit. Buni mana bir 25 yil mobaynida buni guvohi bo'lib kelyapmiz. Endi har qancha gap so'zlar hammasi gapirildi. Bu unvon masalasiga men to'xtalmoqchiman. Bir necha yillar oldin berilish kerak bo'lgan unvon mana bu yil 2024 yilga nasib qilgan ekan. Buni sababi bor. Biz o'zimiz tahlil qildik. Buni sababi mana shu ko'zozlar jamiyatida respublika miqyosida mana Namangan, Andijon, Farg'ona buyog'i Qoraqalpoqqacha bo'lgan hududda yig'ib maqomchilar ansambli tashkil qilindi. Bitta qarsay bo'lsin. Mana shu unvonga to'g'ri keldi shu jarayon. Ochil Matjonov hattoki mana shu ishga ham ulguryaptilar. Shuning uchun bu ukamizga ulkan baxt, muvaffaqiyat, sog'lik, salomatlik, mustahkam ijod tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi mana do'stlarimiz bilan birga kelganmiz. Mohirjon aka ham o'zlari qo'llari bilan tayyorlagan bitta chiroyli sovg'alari bor. Shu sovg'ani topshiramiz. Do'stimiz sog' bo'ling, omon bo'ling. Biz hammamiz sizni yaxshi ko'ramiz. Toshkentda har doim sizning mezboningiz bo'lamiz. Omon bo'linglar. Nishon aka kelganlar Qashqadaryodan. Nishon avazi biz ustoz. Nishon aka. Rahmat. Qani. Kiydiravering, choponni kiydiravering. Avvalo assalomu alaykum aziz birodarlar, do'stlar. Ochiljon tabriklayman. Ulug'ni muborak bo'lsin ukajon. Ustozlarimiz yo'lini bersin. Seni mana shu tarbiya qilganlarga rahmat ustozlaringizga. Sog' bo'linglar. Mana biz Qashqadaryodan keldik. Mana hozir ikkita sovg'am bor. Birinchi o'zim sovg'am, keyin muxlisimiz bor. Ochiljonning muxlisi Islomjon akamizdan sovg'amiz sovg'a bor. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling Nishon aka, omon bo'ling, omon bo'ling. Mehmonlarimizga katta rahmat. Qadrli do'stlar, endi davraga totilgan tuzi non taomlar hurmati uchun bir duo o'qiladi. Davrada Hasanboy hoji domla akamiz bor. O'kishining yoniga boramiz va duolarni eshitamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum muhtaram azizlar. Mana bugun xursandchilik. Davlatimizni mustaqilligini 33 yilligi munosabati bilan mana ko'pchilik insonlarni muhtaram yurtboshimiz orden bilan mukofot bilan mukofotladilar. Shu qatorda mana bugungi xursandchilik bo'lib turgan bu ochiqlar ekamiz mana san'atlari xalqimizning qalbidan joy olganligi, davlatimiz rahbarining ko'nglidan ham joy olib butun podsholarning ko'ngliga nazarga tushganligi munosabati bilan mana chiroyli bir ordenni mana shukronalik dasturxoni qilib o'tiribdilar. Endi bu yerda kechgacha ham bu muxlislarni mana respublikadan
mana Toshkentdan, Andijondan, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryodan butun yerdan mana muxlislari kelib, xursandchiligiga xursandchilik qo'shib tabriklab o'tirdilar. Bu tabrik uchun o'tirgan men ham bizning davramizda bu xojakalarni har birinda mana chopon, telpak, har birinda savob bor. Bularni har birini bu yerga chiqib tabriklab turadigan bo'lsak, kechga davr ham bu tabriklarga so'z yetmaydi. Shuning uchun bir dasturxonga umumiy bir duo qilib qo'yamiz. Ochilvoy akamni tabriklaydigan muxlislari bemalol qolib, chaponlarni kiydirib tabrik qilaveradilar. Xizmati bor odamlarga duo qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahillazi atomana va saqona va ja'alana minal muslimin. Parvardigor olam, bu do'stimiz Ochilvoy akamni bugun xursandchilik davlat nazariga tushib, mana shunday mukofotlarni olib, shukronalik qilib dasturxon yozdilar Parvardigor. Bu ehson dasturxonlarni dargoh ilohida husn maqbul aylagin. Xonadonlarni yanada fayizli, yanada barokatli qilgin. Avlodu zurriyotlardan yanada o'ziga o'xshagan, elga, yurtga, san'atiga, Xorazm san'atiga xizmat qiladirgan komil insonlar yetishib chiqishligini Alloh o'zi nasib aylasin. Parvardigor muhtaram yurtboshimizni ham tani badallarini salomat qilib, shu jonajon yurtimizni 35, 40, 50 yilliklarda ham mana shunday ko'pchilik san'atkorlarimizni, ko'pchilik mana shu yerdagi xalqimizni tabriklab yurishliklarini Alloh o'zi muyassar eylasin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Salomat bo'linglar. Rahmat Hasan odamlarga katta minnatdorchilik bildiramiz. Shu Muratbaxsh kun haqqi qabul et iltijoim. Har bandasi musulmon imom bo'lsin. Ilohim dedi. Bugun iymon e'tiqodimiz yuksakligi yo'lida juda chiroyli tabriklar, niyatlar, istaklar bildirilyapti. Buxorolik mehmonlarimizni ham sahnaga taklif qilib, bir esdaliklarga olamiz. Ish bo'ladigan bor yonlarda yana mana shogirdlari, do'stlari, ustozlari bor, u kishilarni taklif qilsak. Azizlar, hammalaringizga katta rahmat. Bugun mana Ochilbek do'stimizning xonadonidagi chiroyli shukronalik kunlardan bahramand bo'ldingizlar. Ilohim, yaxshi kunlarda, to'ylarda uchrashmoq, didonlashmoq nasib etsin. Ijod ahllari, boshlaringiz to'ydan, yaxshi kunlardan chiqmasin. Xalqimizni hamisha e'zozida yuringlar. Assalomu alaykum. Ochilbek, muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin. Hey birodarlar, bu yigit uchun e'tibor berib, bu yigitni qadri qimmatini joyiga qo'yadigan vaqt mana shu bugun. Bugunga berilgan mana bu Ochilbek hofizga berilgan unvon butun maqom san'atini shinavandalariga, butun maqomchi xonandayi sozandalarga berilgan deb qabul qildik biz. Buxoro, boshqa viloyatlar, hamma viloyatlardan odamlar bor, mehmonlar bor. Buni tabrikni aynan yarashadigan kunga kelib mana shu qutlab turishibdi. Ochilbek, umringiz uzoq bo'lsin. Ilmingizga, umringizga, rizqingizga Alloh baraka bersin. Maqom san'atini bu xalqni merosi. Aytaylik, Buxoro shash maqomi, Xorazm maqomlari, Farg'ona Toshkent maqom yo'llari bu uchala yo'lni o'zida mujassamlashtirgan, to'la egallagan ajoyib mutaxassis san'atkor deb biz Ochilbekni bilamiz. Bir vaqtni o'zida ham merosini o'rganib, ham xalqqa xizmat qilib, ijro qilib, ham shu vaqtni o'zida shogird tayyorlash, ya'ni merosni avloddan avlodga o'tkazishda o'zini jonini fido qiladigan darajadagi mehnat qilayotgan yigit. Bu unvon ming bora sizga arziydi. Ilohim, Alloh umringizga, rizqingizga baraka bersin. Mana shu yo'lda xalqni merosini, mulkini avloddan avlodga yetkazishda xizmat qilib charchamang. Umringiz uzoq bo'lsin, salomat bo'ling. Xush kelibsizlar, sog' bo'ling. Rahmat, Eshpulot ustoz, salomat bo'ling, xush kelibsiz. Endi Xorazmdagi ustozlar ham qatoriga qo'shildilar. San'atkor Zaripov ustozimiz Hoji buva ham turibdilar, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun bir ajoyib tantana, ajoyib bir odamni umrida bir marta bo'ladigan bir hodisa deb o'tiribmiz. Bu ham bo'lsa, mana shu Ochilbek Macharovni mana yubileyi ham buni unvon olganligi, xalqqa xizmati buni qancha bo'lsam oz, hali buni qani ustozi bo'ladi, qani hozir yonimda tursa edi shu Majaqboy Abdullayev.
şu ustazını istep bana aytamak ki şu ustazın namı ahiretine avat bulsun, yatkıları cennette olsun, sana dua kılıp yatkıları bulsun. Hudayım, Hudayım da bundan hem kette unvanlarını alıp kergüsü de halkımıza, elimize, yurtumuza hizmetin buyuruvergeyi. Sağ salamet olun, başın duyak şu güne çıkması yok ya. Rahmat, sanat ustazga minnatdorchilik bildiramiz. Tolibjon aka, marhamat. Marhamat ustoz. Assalomu alaykum davr ahli. Men ham ko'pchilik qatori ustozlarim bilan birgalikda Ochilbekni bugungi yaxshi kun bilan tabriklayman. Bitta narsani aytaman. Buxoro shashmaqomidagi Nasirloyni aitsa bu buxorolik bo'ladi. Farg'onada bayot bir narsa bu farg'onalik bo'ladi. Xorazm Nasirlosini aitsa xorazmlik bo'ladi. Doston aytsa shunaqa mazza qilasanki uni men Ochilbekni ijrosini mo'jizaviy ijro deb bilaman. Hammalaringizga katta rahmat. Ana shunday shogird tayyorlashda, o'quvchilarni tayyorlashda Ochilbek charchamasin, farzandlarining rohatini ko'rsin. Ana rahmat. Rahmat Olchon aka, rahmat. Buxorolik akalarimizga katta minnatdorchilik bildiramiz. To'ylarda yaxshi kunlaringizda qaysin. Xorazmdan mehringiz, qadamingiz ham uzilmasin. Omon bo'linglar, omon. Qani Arturbek keling. Shogirdlar ham mana chopollarni ko'tarib kelib turibdilar. Ustoz, assalomu alaykum. Tabriklayman. Ilohim, bizlar ham yetirsin shu zuvoniyalar. Muborak bo'lsin ustoz. Ömrinizə rızqınızə Allah bərəkə versin. Təbrikliyəm. Ailəmiz namından təbrikliyəm. Rahmat, rahmat, rahmat. Xohlovçilər bolsa gəlib mənə təbriklər bildirişi mümkün. Juda ajoyib dövrə. Asıl bəyə təbrikliyəm. Asıl Bey'e tebrikliyim. Kaşkadarya'dan Ezizim Hebirlekem namından. Ezizim Hebirlekem namından tebrikliyim. Revşan Bekmen. Sağ olun. Kani yana kim var? Hama tebrikliyotiyen ekellerimizge, mehmallarge minnettarlık bildiramız. Assalamu alaikum, hürmetli aziz davra, ustozlar. Açılağamını bugünkü yaxshi kun bilen Çin yurakdan tebrikliyimiz. Bana şu xursandchilik xushxabarni eshitib, to'g'risi milliy san'atimizni hurmat qiladigan barcha ayniqsa ustozlarimiz ko'zlariga yosh oldilar. Boisi xursandchilikdan. Ustoz, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Yangam bilan farzand nabirlarning rohatini ko'ring. Endi ruxsat bersangizlar, ochlog'a, men bugun sizga mana ko'p choponlar tushyapti. Choponlar nasib qilsin, qulluq bo'lsin. Lekin ruxsat berasiz, mana shu choponni men ataylab Sardorjon o'g'limizga olib kelganman. Shuni Sardorjon kiysin. Sardorjonga ham qarsak bo'lsin. Sardor ham choponga loyiq. Yangamlar shuni olib qo'ying, kenayimga berasiz. Sardorga yetkazing. Akajon, farzandlar rohatini ko'ring. Usta. Ustoz, rahmat. Davrada ulug' ustozlardan birisi O'zbekiston xalq baxshisi Norbek Abdullayev hozir bo'layaptilar. Norbek og'a keling, bu shogird yonidan keling, keling, keling. Norbek og'amning og'ayasi boradilar. Matyoqub akamdan birinchi mana saboqlarni olgan bo'lsa, hayotiy, ijodiy an'analarni Norbek og'am boshqarib turganlar. Marhamat. Assalomu alaykum aziz qatnashchilar. Avvalambor O'zbekistonimizda bayram bo'lib turibdi bugun. Bütün Özbekistan vekilleri, Fergana, Endican, Semerkant, Buhara, hemme cahiden vekillerini gördük, hemme cahiden beyren bulduktu. Şu ülkemizin şerafeti bilen. Ben bu masama Açılbek bular edi. Çünkü Allah Teala yazıkta onu koygan Açılbek feyda buladı. Dünyanı tınlatadı, eşittiredi diyenini berip koyganı mı? Şunun için ben fakirlanamam, ömürleri uzak olsun. Bana bak şunun yaşını, ömrünü versin. Mükemmel kılıp kudayım, hemme bak. İşöre katlaşken hemme senetkarlarım hemmesini şüphep tebrikle oturmak hemmemize hem nesibi ruzi kılsın. Salamet bulunla. Rahmat Norbek ağa tilekler icabat buluşunu Allah'dan sorayımız. Yana bir tilektaşımız gelip durdular. Esselamu aleyküm. Hürmetli işöre tebrik katlaşları.
Şu sınıftaşlarından bundan şu dostuma şu unvanlar muharek olsun diyemiz. Baklı olucu öyle hemşe halinde yakışık gün toylarda hep yemek nesip etsin. Sağ salamat bol. Giroyda kandan oturalım şimdi. Rahmat. Aman bo'ling. Hammaga minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi davra shukuhi o'zgacha. Ochilbek, ikki og'zim niyat aytsangiz, juda ham fursat bo'lib turibdi. Mehmonlarimiz hali hanuz davrada. Eshitsak, ko'ngillari yayraydi. Albatta, sizning so'zda ham, so'zingizda ham juda bir betakror joziba bor. Tabriklaymiz bugungi ayyomingiz bilan. Rahmat. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Ilohim sog' bo'linglar. Barcha-barchaga minnatdorchilik bildiraman. Meni tarbiyalab voyaga yetkirgan ota-onama, og'alarim, singlim, qarindosh urug'larim va ustozlarim shu meni ta'lim olgandan keyin, o'rgangandan keyin kimdir uni targ'iboti bilan shug'ullanishi kerak. Matbuot xodimlarini, Xorazm viloyat televideniyasi, O'zbekiston Milliy telekanali, bularning ichida eng bir meni beminnat targ'ib qiladigan inson Ulug'bek og'am Sobirov aka, katta rahmat. Chunki ko'p yillardan beri meni yosh vaqtimdan bana targ'ib qilib kelyapti. Muxlislarima hurmat qilib kelgan aziz mehmonlar, sizlara sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammangizni uyingizda yaxshi gun bo'lsin, hammangizni ishingiz san'atkora tushsin. Eng bo'lmadi degan farzandingiz xalq hofizi, xalq artisti, xalq shifokori, xalq o'qituvchisi bo'lsin. Sog' bo'linglar, xush kelibsizlar. Katta rahmat. O'zbekiston xalq hofizi Ochilbek Matchonov. Chin ko'ngildan bugungi tadbiringizdan ko'ngillarimiz xush bo'lib turibdi. Ilohim davrada aytilgan hamma niyatlar ijobat bo'lsin. Ochilbekning davrasiga kelgan qadrli mehmonlar, qadamlaringizga hasanot, xush ko'rdik. Mana so'zlar uchun san'atkorlarimiz ko'p. Shogirdlar ko'p, ustozlar ko'p. Hali shoshmayotgan mehmonlarimiz bo'lsa o'tirib, soz suhbatlardan bahramand bo'laveradi. Rahmat katta.